Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Eng so'nggi o'zbek va jahon futboliga oid xabarlar aynan shu yerda bo'ladi. Videoga like bosing hamda o'z fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Ha, aytgancha, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Biz esa boshladik. Muhammad Ali O'rinboyev: Eronni kafe turnirida yutganmiz. Osiyo Kubogida chempionlikdan boshqasi qoniqtirmaydi. O'zbekiston U20 terma jamoasi 2025-yilgi shu yosh toifasidagi Osiyo Kubogida ishtirok etishdan xabaringiz bor. Kecha turnirning guruh bosqichiga qur'a tashlandi. Eron, Indoneziya, Yaman bilan bir kvartetdan o'rin olgan vakillarimiz endilikda tayyorgarlikka yanada kuchliroq urg'u berishadi. Bu borada terma jamoa sardori Muhammad Ali O'rinboyev fikrlarini bildirdi. Bunday katta turnirlarga barcha jamoani hurmat qilgan holda tayyorlanish kerak deb o'ylayman. Maqsadimiz faqat guruhdan chiqib to'xtab qolish emas, balki jahon chempionatiga yo'llanma olish va boshqa o'ringa ega chiqish. Yo'limizda kim raqib bo'lishidan qat'iy nazar o'z maqsadimizga erishishimiz shart. Boshqa natija bizni qoniqtirmaydi. Ikki karra Osiyo chempioni bo'lib yangi tarix yozishni istaymiz. Hozir xayolni faqat Eronga qaratib qo'yish to'g'ri bo'lmaydi. Biz bu jamoani hattoki bizdan 1-2 yosh katta jamoasini yutganmiz. Bizni turnirda yaxshi o'yinlar kutmoqda. Klubdagi faoliyatimga kelsak, bilasiz, ko'p vaqtimiz terma jamoa ixtiyorida bo'lmoqda. Shu bois klubda o'yin amaliyotiga ega bo'lmayotgandim. Oxirgi turlarda esa ishonch bildirishmoqda. Buni oqlashga harakat qilaman va o'z ustimda ishlashda to'xtamayman, deydi Muhammad Ali O'rinboyev. Hakimimiz yosh. Amsterdamdagi muxlislar to'qnashuvi haqida: qoldinda ayollar va bolalar bo'lmasa ular qochishadi. Falastinga ozodlik. Ajax sobiq hujumchisi Hakim Ziyosh Amsterdamda Isroilning Makkavi klubi muxlislariga hujum qilingani haqidagi xabarlar bo'yicha fikrini bildirdi. Yevropa ligasi doirasida Ajax Makkavi uchrashuvidan keyin Tel-Avivdan kelgan isroillik muxlislar va amsterdamlik ishqibozlar o'rtasida nizo kelib chiqqani haqida xabar qilingandi. Oldinda ayollar va bolalar bo'lmasa ular mana shunday qochishadi. Takrorlayman, Falastinga ozodlik, deya yozadi Galatasaroy klubining yarim himoyachisi. Ma'lumot uchun, Hakim Niderlandiyada tug'ilib, Amsterdam jamoasidagi faoliyati orqali tanilgan. U Marokash milliy jamoasi a'zosi sanaladi. Kutilmagan qaror. Ispaniya terma jamoasi real o'yinchilaridan nega voz kechdi? Ispaniya terma jamoasi bosh murabbiyi Luis de la Fuente UEFA Millatlar Ligasining navbatdagi o'yinlarga jalb qilinadigan o'yinchilar ro'yxatini e'lon qildi. Unga ko'ra, tarkibga amaldagi chempion Realning birorta o'yinchisi taklif qilingani yo'q. Ularning o'rniga terma jamoada 3 nafar yangi futbolchi: Samu Amaradion, Aitor Parades va Mark Casado ko'rikdan o'tadigan bo'ldi. Umumiy tarkib quyidagicha ko'rinish oldi. Darvozabonlar: David Raya, Arsenal Aleks Remero, Real Sociedad Robert Sanchez, Chelsea. Himoyachilar: Pedro Porro Tottenham, Oscar Mingesas Celta, Dani Vivian Athletic, Emerick Laporte An-Nassr, Pau Torres Aston Villa, Marco Kurelli Chelsea, Alex Grimaldo Bayer, Aitor Parades Athletic. Yarim himoyachilar: Mikel Merino Arsenal, Martin Zubimendi Real Sociedad, Fabian Ruiz PSG, Pedri Barcelona, Dani Olmo Barcelona, Alex Baena Villarreal, Marc Casado Barcelona. Hujumchilar: Alvaro Morata Milan, Lamine Yamal Barcelona, Nico Williams Athletic, Jeremy Pino Villarreal, Mikel Oyarzabal Real Sociedad, Ayoze Perez Villarreal, Samu Amaradion Porto, Brian Zaragoza Osasuna. Bosh murabbiy Luis de la Fuente Barcelona vakili Marc Casado mavsum kashfiyotiga aylangani uchun uni sinab ko'rish maqsadida taklif qildi. Samu Amaradion Porto safida 12 ta uchrashuvda 11 ta gol urgandan keyin unga terma jamoa eshiklari ochildi. Aitor Parades esa Barsa o'yinchisi Pau Kubarsi jarohat olgani sababli uning o'rnini egalladi. Ispaniya terma jamoasi 15 noyabr kuni safarda Daniyaga oradan 3 kun o'tib, o'z maydonida Shvetsiyaga qarshi saf tortadi. Futbolchilar bundan xursand. Anana va Nistelrooyning MU'da qolishini istamoqda. Darvozabon Andre Anana Rod va Nistelrooyning Manchester United'da qolishini istashini aytdi. Rod va Nistelrooyning MU'da qandaydir maqomda qolishini xohlaysizmi? Ha, 100% u yaxshi inson va ajoyib murabbiy. U katta tajribaga ega va klubga kelgandan beri ajoyib natijalarga erishdi. Van Nistelrooy bir necha kun bosh murabbiy bo'ldi. Futbolchilar bundan xursand bo'lishdi. Ammo yakuniy qarorni klub qabul qiladi va biz bunga rozi bo'lishimiz kerak, deydi MU darvozaboni. Rod van Nistelrooy 28 oktyabr kuni iste'foga chiqarilgan Ten Hag o'rniga MU'ning vaqtinchalik bosh murabbiyiga aylangandi. Jamoani 11 noyabrdan boshlab Robin Amorim boshqaradi.
Afsus, Ivan Yurich g'alaba qo'ldan chiqarilgan o'yindan keyin Shomurodov haqida ham gapirdi. Roma yana tanqidlar ostida qolib ketdi. Poytaxt bo'rilari Yevropa Ligasi umumiy bosqichi 4-inchi turda Belgiyada Union Saint-Gilloise jamoasi bilan kuch sinashib, g'alabani qo'ldan chiqardi va bir ochko bilan kifoyalandi. Rim klubi matbuot xizmati jamoa bosh murabbiyi Ivan Yurichning Sky Sports Studio jurnalistlariga bergan intervyusini e'lon qildi. Bizda ijobiy holatlar bo'ldi, ba'zi narsalarni to'g'ri bajardik, lekin salbiy vaziyatlar sifatida men yoqtirmaydigan pas intensivlik ham kuzatildi. Natija qoniqarli emas, lekin quruq aytgandan bir ochko bilan yaxshiroq. O'yin bobida qoniqish bo'lgani yo'q. Haqiqatan xatolar ko'p, lekin bu borada nima deyishni bilmayman. Bunaqasi bo'lib turadi, bu psixologiya bilan bog'liq bo'lsa kerak. Yigitlar borini beryapti, jon jahdi bilan kurashyapti, lekin biz o'zimizga tegishlisiga ega chiqa olmayapmiz. Va vaziyat shunday bo'layotganda afsusdaman. Biz zo'r o'yin o'tkazdik, demayman. Ikkinchi bo'limni juda yaxshi boshladik. Eldor Shomurodovda yaxshi vaziyat bor edi. Keyin Tamazo Baldansining zarbasi darvoza ustuniga tegdi. Gol ham urdik. Afsuski, juda ko'p individual xatolar uchun badal to'lashga to'g'ri kelyapti. Futbol ana shunaqa, shunday uchrashuvlar bo'ladiki, yaxshi o'ynay olmay turib, g'alaba qozonish mumkin. Bizning g'alaba qozonish kuchimiz yetmayapti. Shu bilan birga zo'r o'ynashni ham eplay olmayapmiz. Juda ijobiy jarayonlar ham bor, lekin ishlarimizni yurishtirib yuboradigan natija qila olmadik. Bugun ham g'alaba qozonish uchun ayrim vaziyatlarni yarata oldik, ammo har doim nimadir yuz beraveradi. Tanqid va bosimlarning yuziga kelayotgani tabiiy hol, chunki ko'rsatkichlarimiz yaxshi emas. Lekin kuchli bo'lish, chidash va faqat oldinga qarab harakat qilish lozim. Bu vaziyatdan chiqish uchun butun jamoa bo'lib harakat qilish lozim. Lans Husanov orzusi sari yo'lga chiqdi. Xayr. O'zbekiston milliy terma jamoasi va Lans klubi himoyachisi keyingi paytda transferlarga oid muhokamalarning markazida turibdi. Fransiya professional futbol ligasi startap intizom qo'mitasi o'zbek futbolchisini 2 o'yinga diskvalifikatsiya qilgandi. Husanov 9 noyabrdan Nant va 23 noyabrdan Marsel bilan bo'ladigan o'yinlarni o'tkazib yuboradi. 20 yoshli futbolchimiz o'yin amaliyotsiz qolib ketmaydi albatta. Srech Kukatanis uni O'zbekiston milliy terma jamoasiga taklif qildi va noyabr oyi yig'inlari doirasida ikkita rasmiy uchrashuvda qatnashishi kutilmoqda. Lens faoliyatini yoritib kelayotgan Lensens portali bu haqda quyidagi ma'lumotni chiqardi. Abduqodir Husanov orzusi sari otlanmoqda. Fransiya chempionatining noyabrdagi 2 uchrashuvga diskvalifikatsiya qilingan Husanov boyda o'yin amaliyotsiz qolib ketmaydigan bo'ldi. Lens uni O'zbekiston milliy terma jamoasining 2 muhim uchrashuviga kuzatib qo'ydi. O'zbekiston 2026 yilgi jahon chempionati Osiyo mintaqasi saralash turniri doirasida 14 noyabr kuni Qatarga qarshi o'ynaydi. 19 noyabrda esa Laosda Shimoliy Koreya futbolchilari bilan kuch sinashadi. Lens himoyachisi o'z jamoadoshlari bilan mamlakat terma jamoasini birinchi bor jahon chempionatiga olib chiqish orzusini amalga oshirishga ilk futbolchilar bo'lish ehtimoli katta. O'zbekiston milliy terma jamoasi dastlabki 4 tur yakuniga ko'ra 10 ochko jamg'argan holda o'z guruhida Eron bilan birgalikda 5 qadamlik qilmoqda. Musobaqa qoidasiga ko'ra ayni paytda davom etayotgan 3-chi bosqichda dastlabki 2 o'rinni egallagan terma jamoalar jahon chempionatiga to'g'ridan-to'g'ri yo'llanma oladi. 5 qadamlardan 6-tadan ochkoga ortda qolayotgan Birlashgan Arab Amirliklari va Qatar terma jamoalari saralash o'yinlarini davom ettirish huquqini beradigan 3 va 4-chi pog'onalardagi o'rnini saqlab qolish uchun kurashadi. O'zbekistonlik futbolchilar oradagi farqni ushlab qolish uchun Qatarni to'xtatishi va neytral maydondagi bo'ladigan bahsda atigi 2 ochkoga ega Shimoliy Koreyani yengishi talab etiladi, deb yozdi Lenses.